Assalomu alaykum. Efirda axborot 24 informatsion dasturi. Prezident matbuot xizmatining xabariga ko'ra, bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Suhbat avvalida davlat rahbarlari muborak Ramazon oyi boshlanishi munosabati bilan samimiy qutlovlar almashib, bir-birlari va birodar xalqlarimizga sihat-salomatlik, farovonlik va ravnaq tiladilar. O'zbekiston prezidenti hamkasbi hamda do'st Turkiya xalqini ushbu mamlakatda keng nishonlanadigan davlat bayrami, milliy suverenitet va bolalar kuni bilan ham tabrikladi. Muloqotda Shavkat Mirziyoyev va Recep Tayyip Erdo'g'on yangi global xatar, koronavirus infeksiyasining shiddatli tarqalishiga qarshi kurashda yaqindan hamkorlik qilish masalalariga alohida to'xtaldilar. Xususan tomonlar mamlakatlarimizda pandemiyaga qarshi kurash, shuningdek ushbu xavfli kasallik oqibatlarining amalga oshirilayotgan ijtimoiy iqtisodiy yangilanishlarga va inqirozga qarshi qabul qilinayotgan choralar samaradorligiga salbiy ta'sirini oldini olish borasida ko'rilayotgan qat'iy chora-tadbirlarni to'liq qo'llab-quvvatladilar. Davlat rahbarlari 10 aprel kuni koronavirusga qarshi kurashda hamkorlikni kuchaytirish va sa'y harakatlarni birlashtirish masalalariga bag'ishlab video anjuman tarzida o'tkazilgan Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi navbatdan tashqari sammitining samarali natijalarini yuksak baholadilar. Jumladan erishilgan kelishuvlarga muvofiq amaliy tajriba almashish va yuzaga kelayotgan masalalarni tezkor hal qilish uchun o'zaro muvofiqlashgan tarzda ishlash maqsadida yaqin kunlarda Turkiy kengash mamlakatlari sog'liqni saqlash va transport vazirliklari rahbarlarining Turkum onlayn uchrashuvlari bo'lib o'tadi. O'zbekiston va Turkiya prezidentlari ikki tomonlama munosabatlarni batafsil muhokama qildilar. Joriy yil fevral oyida Anqara shahrida o'tgan strategik hamkorlik kengashi birinchi majlisi yakunida qabul qilingan qarorlarni o'z vaqtida amalga oshirish muhimligi qayd etildi. O'zaro savdo hajmi sur'atlarini saqlab qolish ikki mamlakatning yetakchi kompaniya va korxonalari ishtirokidagi birinchi navbatda innovatsiya, energetika, transport, infratuzilma, sog'liqni saqlash va boshqa sohalardagi ustuvor investitsiya loyihalarini qo'llab-quvvatlash hamda jadallashtirish borasida hukumatlar darajasida choralar ko'rish muhimligiga e'tibor qaratildi. Shu maqsadda hukumatlar aro qo'shma komissiya hamraislari O'zbekiston va Turkiya vakolatli vazirlik hamda idoralari rahbarlarining ikki tomonlama maslahatlashuvlarini muntazam o'tkazib borishga kelishib olindi. Suhbatda mintaqaviy hamkorlik va xalqaro siyosatga doir qator dolzarb masalalar ham ko'rib chiqildi. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida koronavirus pandemiyasi oqibatlarini yumshatish, fuqarolarga ijtimoiy yordam ko'rsatish, saxovat va ko'mak umummilliy harakati doirasida ishlarni manzilli tashkil etish, aholi bandligini ta'minlashga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Hozirgi sinovli damlarda xalqimizning hamjihatlik bilan karantin talablariga qat'iy rioya etayotgani, tezroq koronavirus ta'siridan qutulish, sog'lom hayot tarzini qaror toptirishga bo'lgan intilishni ifoda etadi. Bu borada davlat tomonidan o'z vaqtida juda muhim choralar ko'rilgani, pandemiya sharoitida aholini, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha olib borilayotgan zarur tadbirlar yurtdoshlarimizning ruhini ko'tarmoqda. O'tayotgan har bir kun g'animat, chunki uning besamar ketishi ko'p millionli aholimizning taqdiri, orzu rejalariga ham ta'sir ko'rsatadi. Prezidentimiz tomonidan bu borada juda dolzarb vazifalar belgilab berilmoqda. Video selektor yig'ilishi avvalida davlatimiz rahbari respublikamizda global pandemiyaga qarshi kurashish bo'yicha olib borilayotgan ishlar ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Biz juda katta tajriba orttirdik. Odamlarimizni sog'lig'ini o'ylab, shifokorlarni hozirgi talablarni inobatga olib, biz oxirgi selektorda har bir hududda kengashlarni ruxsati bilan qaysiga ruxsat beramiz, qaysi ishlashi mumkin, qaysi mumkin emasdi, shu joylardagi vaziyatdan kelib chiqib, hisob-kitob qilib
tahlil qilib, bugun mana birinchi marta sizlar bilan shu masalalarni ham kelisha olamiz. Hokimlarga bitta masala, sizlarning qarorlaringa juda ko'p narsa bog'liq. Odamlarning sog'lig'i turibdi, salomatligi turibdi. Ana shuni 7 marta o'lchab, 1 marta kesakkan chora-tadbirlar qilingan. Har bir rayon bo'yicha aniq-aniq qanday bo'ladi, kim qiladi, qachon qiladi, qaysi korxonani ochamiz, u korxonaga kim mas'ul va javobgar bo'ladi, karantin talablarini inobatga olib, takliflaringizni aytasizlar. O'ylaymanki, bu borada respublikamizda vaziyat hammalaringizga yaxshi ma'lum. Barcha statistik ma'lumotlar ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar orqali o'z vaqtida va ochiq-oydin e'lon qilib borilmoqda. Bugungi kunga qadar 423 nafar yurtdoshimiz bu kasallikdan xolis bo'lib reabilitatsiya rejimiga o'tgani barchamizga, butun el yurtimizga juda katta kuch bag'ishlaydi va men o'ylayman, bu 15 martdan qilayotgan hamma harakatlarimizni eng katta natijasi desak bu ham to'g'ri bo'ladi. Yuzaga kelgan vaziyatni to'g'ri tushunib, karantin qoidalariga og'ishmay amal qilayotgan, ko'rilayotgan hamma chora-tadbirlarni keng qo'llab-quvvatlayotgan barcha yurtdoshlarimizga alohida yana bir marta rahmat aytmoqchiman. Fursatdan foydalanib, kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan haqiqiy qahramonlik ko'rsatayotgan ushbu kasallikka qarshi kurashayotgan jonkuyar shifokorlarimizga, ular bilan bir safda turib xizmat qilayotgan xorijiy vrachlarga, shuningdek ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar, mudofaa vazirliklari hamda Milliy gvardiya xodimlariga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan yana bir bor minnatdorchilik bildirmoqchiman. Albatta, o'zlaring ko'rib turibsizlar, shifokorlarimiz qanday qahramonlik ko'rsatayotganini, bevosita kasallar bilan muloqot qilib, oynayi jahonda ularni sog'ayganini ko'rib, ular bilasizlarmi, qanday baxtiyor. O'z mehnatini, o'z sadoqatini, o'z qahramonligini natijasini ko'rib, bilasizlarmi, xuddi yaqin bo'lib qolgandek, o'sha kunlarda, mana shu sinov kunlarida u bir-birovlari bilan qoni qarindosh bo'lgandek, fuqarolarimiz ham shifokorlarimizga bo'lgan hurmati, muhabbati, mehri juda oshdi. Kechagi chiqqanlarning gaplarini eshitsangiz, xuddi o'zini eng yaqin qarindoshiga, o'zini farzandi, o'zini yaqiniga o'xshab qarayotganliklari bu shifokorlarimizning qahramona mehnati va eson-omon bu kunlar dan qutilganimizdan keyin hammani mehnatiga alohida tashakkur, rahmatlar aytamiz alohida. Lekin oldimizda juda katta hali sinovli kunlar turibdi. Xalqimizga murojaat qilib, karantinni hamma tavsiyalariga e'tibor qilishimiz kerak. Mana butun dunyo hamjamiyatini ko'rib turibsizlar. Hozir men Turkiya prezidenti janob Erdogan bilan gaplashganimda ham albatta ular ham juda katta sa'y-harakatlar qilyapti. Lekin bitta narsani menga janob Erdogan aytdiki, bir daqiqaga ham buni sekinlashtirmash kerak. O'zlaring ko'ryapsizlar, Sog'liqni saqlash vazirligi bilan, komissiya rahbarlari bilan, har bir xorijiy shifokor bilan alohida shifoxonalarda yotgan fuqarolarimizni sog'lig'i bilan mukammal jiddiy shug'ullanyapmiz. Hamma davlatlar bilan har kuni telemeditsina orqali diagnozi bo'yicha har bitta bemor bo'yicha alohida muhokama bo'lyapti. Bu nima uchun? Har bitta bemorimizni hayotini saqlab qolish bizga juda muhim. O'tgan selektorda aytganimdek, hayot davom etyapti. Iqtisodiyotimiz ham ishlash kerak. Odamlarga oyliklarni ta'minlab berishimiz kerak. Shu bilan birga hech qachon unutmashimiz kerak. Hokimlar har bitta qaror qabul qilganlaringda o'zlaringda eng yaqin farzandlaring, qarindoshlaring, akalaring, ukalaring, xuddi o'zlaringda ota-onalaringga qanday qaror qabul qilardingiz, shunga qarab qaror qabul qilingan. Har bir ishga ruxsat berish nuqtai nazarda bekorga biz kengashlarni roziligini olmayapmiz. Kengash deganimiz xalqni vakili. Ana shular nima desa shunday qilamiz. Shuning uchun hurmatli deputatlarimiz rayonda xalqini ertasiga beparq emasliklari to'g'risida o'z fikrlarini bildirish kerak. Birov aytdi, Toshkentdan telefon qildi, komissiya aytdi, palonchi aytdi degan gap yo'q. Biz ertangi kunga xalqimizni eson-omon, sog'-salomat bu baladan olib chiqib ketishimiz kerak. Eng katta mening maqsadim ham, niyatim ham shu. Albatta qiyin sinovlardan o'tayapmiz. Xudoga ming qalla shukr, qilgan hamma harakatlarimiz natijasini butun elimiz ham, dunyo ham jamiyati ham ko'rib turibdi bu raqamlarni. Hamma harakatlarimizning natijasi shu odamlarimizni sog'lig'i turibdi. Ana shunga katta e'tibor berish kerak. Muhtaram do'stlar, 20 kuni bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida biz sizlar bilan xalqaro va milliy talablarga to'liq amal qilgan holda
Mamlakatimizda karantin rejimini bosqichma-bosqich yumshatish to'g'risida kelishib oldik. Shu asosda tezroq normal hayotga qaytish bo'yicha dastlabki chora-tadbirlarni belgilab olgan edik. Bugungi kunda virusdan xoli hududlardagi bir qator sanoat korxonalari, qurilish maydonlarida, fermer va klaster xo'jaliklarida sanitar epidemiologik normalarga qat'iy amal qilgan holda ishlar asta-sekin boshlandi. Ayniqsa hammalaring bilasizlarki, ko'klamning har bir dami ota-bobolarimiz g'animat deb aytadi. U bejiz emas, haqiqatda hozir ko'klamda har bir dami g'animat degan da'vatni o'zlari uchun hayoti shiorga aylantirib, dalalarimizda, tomorqalarda ter to'kib halol mehnat qilayotgan fidoi dehqon va fermerlarimizga, klaster xo'jaligi rahbarlari va ishchi xizmatchilariga sadoqat bilan mana shunday og'ir sinovli paytlarda o'z ishini davom ettirayotgan butun xalqimizga men o'z rahmatimni aytmoqchiman. Ular ham mana shunday og'ir karantin vaqtini bilib turib, lekin hamma sanitar epidemiologik normalarga qat'iy amal qilib ishlarini davom ettiryapti. Albatta, biz koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashni bir lahza ham to'xtatmaymiz. Nimaga desangiz, bu baloni qanday ofatlarga olib kelishini hammamiz ko'ryapmiz oynay jahonda. Bundan ham ko'p tartibli intizom bilan ish qilishga men bugun topshiriq berdim. Butun komissiya a'zolariga va iqtisodiy kompleksga qanday qilishimiz kerak? Bir narsani hammaga aytmoqchiman. Dunyoda hozirgi qabul qilayotgan ham tibbiy, ham iqtisodiy masalalar bo'yicha to'g'ri yechim hech kimda yo'q. Hech qaysi davlat aytolmaydi. Bu eng to'g'ri tibbiy yechim, eng to'g'ri iqtisodiy yechim. Hech kim aytolmaydi. Shuning uchun men yana bir marta biz izlanishda biz o'zimizni tajribamizdan kelib chiqib yakka yagona to'g'ri qarorni o'zimiz qabul qilishimiz kerak. Shuning uchun mas'uliyat va javobgarlik hammamizda. Bu odamlarimiz aholining sog'lig'i, hayoti bilan bog'liq o'ta muhim masala ekanini men har safar sizlarga aytayapman. Ayni paytda biz 34 millionli xalqimizni o'tgan safar ham aytganimdek, eng birinchi oziq-ovqat va boshqa zarur mahsulotlar bilan kafolatlangan holda ta'minlash, fuqarolar daromadlarining pasayib ketishiga yo'l qo'ymaslik, yordam va ko'makka muhtoj yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlashdik, g'oyat dolzarb vazifani ham kechiktirmasdan hal qilishimiz zarur. Narx-navoni oshib ketmasligi bo'yicha mana bosh prokurorimiz faqat narx-navo bilan shaxsan shug'ullanyapti. Shu bilan birga dehqonlarimizga ham, ishlab chiqaruvchilarga ham murojaat qilyapmizki, narx-navoni mutlaqo oshirish mumkin emas. Nimaga desangiz, ularga qo'limizdan kelgancha davlat ko'mak beryapti desak, bu ham to'g'ri. Ulug' ayon roza boshlanyapti, roza oyimiz, tag'i roza oyida narx-navo oshadi degan bir paytlari shunday gaplar bor edi. Hech qanday unga yo'l qo'ymaslik kerak. Shuning uchun iqtisodiyotimizning yetakchi soha va tarmoqlarini barqaror ishlatishimiz shart. Bir vaqtning o'zida ham sog'lig'ini saqlash kerak, ham ish bilan ta'minlash kerak. Biz hech qachon mana shunday og'ir masalalarni birdamiga ikkita, uchta ko'ndalang turgan vazifalarni yechmaganmiz, lekin hozir hayotning o'zi bizga shuni majbur qilyapti. Hozirgi og'ir paytda aholimizning yordam va ko'makka muhtoj qatlamlarini aniq manzilli asosda qo'llab-quvvatlash maqsadida saxovat va ko'mak umumxalq harakatini yo'lga qo'yish haqida tashabbusni xalqimiz, jamoatchiligimiz ko'tarinki ruhda qizg'in kutib olgani barchamizni albatta xursand qiladi. Kecha men oynay jahonda ko'rdim, bugun ro'znomalarda muhtaram faxrlarimiz, olimlarimiz, madaniyat va san'at arboblari, hurmatli ulamolarimiz, biznes hamjamiyat vakillari, yoshlarimiz tomonidan bildirilgan fikrlar, samimiy munosabat, bunday ezgu intilish xalqimizning yuragida, qalbida mujassam ekanini yaqqol tasdiqladi. Bu samimiy fikr, mulohazalar el boshiga ish tushgan qiyin damlarda bir-biriga yelkadosh bo'lish, bir-biriga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish kabi eng oliy janob fazilatlar bugun yanada kuchliroq jo'sh urayotganini namoyon etdi. Mana shunday og'ir kunlarda xalqimizni mana shu muhtoj bo'lgan
katlamlarını, kam ta'minlangan oilalarimizni yolg'iz qo'ymaymiz degan umiddaman. Hammasiga yetib boramiz. Ayniqsa hurmatli mahalla raislarimizni bugun o'rni juda beqiyos bo'ladi. Joylardagi nuroniy jamg'armamizni o'rni beqiyos bo'ladi. Shu ma'noda ulug' shoir va mutafakkir Alisher Navoiy bobomizning saxovatli insonning boshiga jannat daraxtlari soya soladi degan so'zlarda chuqur hikmat bor ekanidan albatta hammamiz xabardormiz. Saxovatli insonning boshiga jannat daraxtlari soya soladi deganini buni tagida juda katta hikmat bor albatta. Men mana shu tashabbusni chin dildan qo'llab-quvvatlab bu savobli ishga munosib hissa qo'shayotgan barcha vatandoshlarimizga saxovatli tadbirkorlarimizga muqaddas kitoblarimizda aytilgandek yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilikdir degan gapni yana bir bor eslatmoqchiman. Albatta ehtiyojmand kam ta'minlangan insonlar va oilalarga mehr va hurmat bilan yordam qo'lini cho'zatgan barcha tadbirkorlar va fermerlarga, xo'jalik birlashmalari vakillariga, vazirlik idora va tashkilotlarning ishchi xodimlariga bu qilgan yaxshiliklari bir necha bor ziyoda bo'lib albatta qaytadi. Xudo xolasa mana shunga shu qaytishiga ham biz guvoh bo'lamiz. Nimaga aytsangiz, bu tabiiy mana shu bag'rikeng xalqimiz bundan ham og'ir kunlarni ko'rib, birlashib qo'shnisini ham, qarindoshini ham, do'stlarini ham, birodarini ham hech qachon yolg'iz qo'ymagan va saxovat va ko'mak xalq harakati mana shundan dalolat beradi. Ta'kidlab aytaman, o'z navbatida davlatimiz, jamiyatimiz saxovatpesha tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydi. Ularga hech qanday og'irlik tushmaydi. Davlat qilgan hamma harakatlarini banklardan, moliyadan, soliqdan, lizingdan, boshqa masalalardan kerak bo'lsa pulini ham davlat to'la beradi. Bizni harakatimizga qo'shilaman degan odamlar o'zlarini fikrini dadil men mana shuni tashkil qilaman, lekin sizlar menga mana shunday ko'mak beringlarsa bu adolatdan bo'ladi. Bu tadbirkorlarni 3 yil juda katta mehnatimiz bilan oyoqqa qo'yganmiz. Bosh vazirimiz, bosh vazirning birinchi o'rinbosari butun iqtisodiy kompleks bilan tadbirkorlarimiz, muhtoj oilaga nima qilyapti? Saxovatli tadbirkorlarga davlat nima ko'mak berish to'g'risida alohida qaror qabul qiladi. Shu ma'noda saxovat va ko'mak umumxalq harakati davlatimiz va xalqimizning birligini, uning beqiyos qudratini yorqin namoyon etib, yangi tariximiz sahifalaridan mustahkam o'rin oladi deb ishonaman. Mana jonajon vatanimizga Ramazon Sharif kirib kelmoqda. Ushbu ulug' ayyom munosabati bilan nuroniy otaxonlar va onaxonlarimizni, qadrli aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni, iymon e'tiqodli xalqimizni chin qalbimdan tabriklamoqchiman. Barchangizga tinchlik, omonlik, oilaviy xotirjamlik, baxt va saodat yor bo'lishini tilayman. Bugungi o'tkinchi qiyinchiliklarga qaramasdan Ramazoni Sharif har doimgidek xonadonlarimizga, dillarimizga quvonch, yurtimizga fayzu baraka baxsh etadi. Bir-birimizga bo'lgan mehr oqibatimizni yanada ziyoda qiladi deb men ishonaman. Fursatdan foydalanib uzoq yaqin mamlakatlardagi mu'min musulmon birodarlarimizni ham samimiy tabriklab, ularga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan tinchlik va farovonlik tilayman. Hammamizga ayonki Alloh taolaning marhamati bilan shahri Ramazonda ezgu niyatlar ijobat bo'ladi. Mana shu muborak oyda barchamiz tutgan ro'zalarimiz, qilayotgan duoi fotihalarimiz, xayrli amallarimiz sharofati bilan barcha mamlakatlar qatori el yurtimizni ham ushbu ofatdan tezroq xolis etishini yaratgan Parvardigordan so'rab qolamiz. Hammamizni niyatimiz pok. Yagona istagimiz xalqimizni mana shunday ofatdan, mana shunday sinovlardan sog' omon tez kunlarda olib chiqib ketish. Mana shunday ulug' ayyom kunlarda biz jipslashimiz kerak. Bir-birimizga hurmatimiz ham, mehrimiz ham oshishi kerak. Birinchi kun aytildi. Mana shunday sinovdan qudratli bo'lib chiqishga men ishonaman.
Koronavirus pandemiyasi sababli dunyodagi millionlab korxona va tashkilotlar o'z faoliyatini to'xtatgani 2 milliard 700 million ishchiga ta'sir ko'rsatdi. Jahonda kambag'al aholi soni qariyb 2 baravarga yoki 500 million kishiga ko'payish xavfi yuzaga kelmoqda. Mamlakatimizda karantin tufayli 196 ming ta korxonada ishlab chiqarish va xizmatlar ko'rsatish hajmi keskin kamaygan. Buni aprel oyidagi 20 kunlik soliq tushumlari ham ko'rsatib turibdi. Jumladan qator viloyatlarda 30-40%, ayrim tuman va shaharlarda esa 50%dan ziyod tushum ta'minlanmagan. Karantin tufayli tabiiyki ishsizlar soni ham oshgan. Buni aprel oyidagi 20 kunlik soliq tushumlari ham ko'rsatib turibdi. Jumladan qator viloyatlarda 30-40%, ayrim tuman va shaharlarda esa 50%dan ziyod tushum ta'minlanmagan. Bunday og'ir sharoitda davlatimiz tomonidan qator chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Jumladan bir oy ilgari qabul qilingan ikkita qarorga asosan hozirga kelib nafaqa va moddiy yordam oladigan bolali oilalar soni 595 ming nafardan 655 ming nafarga, ya'ni 60 mingga ko'paytirildi. Shuningdek, aholining kreditlar bo'yicha 3 trillion 260 milliard so'mlik to'lovlari muddati uzaytirildi. Karantin davrida bandlikka ko'maklashish jamg'armasi va jamoat ishlari jamg'armasi hisobidan 141 800 nafar ishsiz fuqaroning bandligi ta'minlanib, ularga 43 milliard 225 million so'm ish haqi to'lab berildi. Shu bilan birga homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazlari tomonidan 219 ming oilaga oziq-ovqat va sanitariya gigiyena mahsulotlari tarqatildi. Biroq shu bilangina cheklanib qolib bo'lmaydi. Kun sayin o'zgarayotgan vaziyat aholi bandligini ta'minlash va muhtoj oilalarni ijtimoiy himoyalash bo'yicha qo'shimcha choralar ko'rishni talab etmoqda. Yig'ilishda karantin cheklovlari sababli vaqtincha ishsiz qolgan fuqarolarni moddiy qo'llab-quvvatlash masalasi, Samarqand va Namangan viloyatlarida amalga oshirilayotgan ishlar misolida muhokama qilindi. Tadbirkor va fermerlar kambag'al oilalarga tomorqada ekin ekishga yordam berishi, takroriy ekin uchun o'z yeridan joy ajratish kasanachilikni yo'lga qo'yishda ko'maklashishi lozimligi ta'kidlandi. Davlat esa bunday subyektlarga soliqni bo'lib-bo'lib to'lash muddatini kechiktirishga ruxsat beradi yoki kredit ajratadi. Misol uchun Samarqand viloyatida Agromir korxonasi rahbari 1000 ta oilani qaramog'iga olib, 600 gektarda yangi tokzorlar barpo etish ishlarini boshlagan. 500 dan ziyod kambag'al oilani kooperativga doimiy ishga olib, yangi tokzorlar orasini ularga bo'lib bergan va qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirishni yo'lga qo'ygan. 40 kunda hosil olsa bo'ladigan bodring urug'ini tarqatib, ekish ishlarini boshlagan. Qurilish ishlariga yana 100 ta odamni ishga solgan. Yana bir misol, Samarqand shahridagi Asia Metal Prof korxonasi rahbari 1000 ta oilaga oziq-ovqat tarqatgan. 10 ga yaqin ehtiyojmand oilaga uy qurib berish, 100 nafarini ishga olish tashabbusi bilan chiqqan. Shuningdek, Namangan viloyatidagi Art Soft Class ta'sischilari Namangan shahri, Pop, Mingbuloq va Yangiqo'rg'on tumanlarida 3000 nafar oilaga yordam berish tashabbusi bilan chiqdilar. Bu boradagi tadbirlarni samarali tashkil etish maqsadida Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda Davlat soliq qo'mitasi mas'ulligida vazirlik va hokimliklar faoliyatini muvofiqlashtirib boruvchi operativ shtab tashkil etiladi. Barcha tuman va shaharlarda ishsiz qolgan hamda ehtiyojmand aholini nomma-nom aniqlab shakllantirilgan ro'yxatlar asosida saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasidagi ishlarni manzilli yo'lga qo'yish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Karantindan oldin ham ishsiz bo'lgan va kunlik daromad asosida yashab kelgan odamlarni faol mehnat orqali ish bilan ta'minlash zarurligi ta'kidlandi. Xususan qishloq xo'jaligi kooperativlari va xonadonlarda issiqxonalar tashkil etish hisobiga 14 mingta yangi ish o'rni yaratish mumkinligi ko'rsatib o'tildi. 110 ming kishini mavsumiy, 167 ming fuqaroni jamoat ishlari bilan qamrab olish vazifasi qo'yildi. Ma'lumki, davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan so'nggi bir necha yig'ilishda qishloq xo'jaligi, qurilish, kimyo sanoati va mashinasozlik bo'yicha muhim chora-tadbirlar belgilab berildi. Bu ishlar joylarda to'g'ri tashkil qilinsa, minglab odamlar bandligi ta'minlanadi. Misol uchun, quduq qazib 26 ming gektar maydonda tashkil etiladigan bog', tokzor va issiqxonalarda 52 ming, ipakchilik tarmog'ida 785 ming, qurilish va infratuzilma sohasida 75 ming yangi ish o'rni yaratish mumkin. Prezidentimiz belgilangan vazifalarni sifatli bajarib, odamlarni ham band, ham rozi qilish kerakligini ta'kidladi. Yig'ilishda servis sohasini rivojlantirish masalalariga
alohida e'tibor qaratildi. Hozirgi kunda umumiy ovqatlanish sohasida 13 ming, savdoda 45 ming, xizmat ko'rsatishda 19 ming, transportda 7 ming korxona faoliyatini to'xtatgan yoki tushumlari keskin kamaygan. Vaholanki karantin sharoitida ham oziq-ovqatlar va tovarlarni yetkazib berish, ko'chma savdo va xizmatlarni tashkil etish orqali bu korxonalarning kamida 70%ni ishlatish mumkin. Shu bilan birga karantin talablarga qat'iy amal qilgan holda to'lovlarni qabul qilish, sug'urta, mikrokredit xizmatlarini ham yo'lga qo'ysa bo'ladi dedi davlatimiz rahbari. Shulardan kelib chiqib, respublika maxsus komissiyasiga yetkazib berish xizmatini yo'lga qo'ygan tadbirkorlik subyektlari faoliyati uchun sharoit yaratish bo'yicha topshiriq berildi. O'tgan yil sentyabrdan boshlab o'zini o'zi band qilgan fuqarolarga vaqtinchalik mehnat guvohnomasi berish boshlangan bo'lsa-da, bu hali yetarli darajada samara bermayapti. Shu bois o'zini o'zi band qilgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash, ularning qonuniy faoliyat yuritishi uchun qulay va sodda huquqiy tizim yaratish zarurligi ta'kidlandi. Hozirda bunday kishilarga 85 ta faoliyat turi bilan shug'ullanishga ruxsat etilgan. Yig'ilishda bu ro'yxatni kengaytirish, qonunchilikda taqiqlanmagan barcha tadbirkorlik turlariga ruxsat berish kerakligi aytildi. O'zini o'zi band qilgan odamlar faqat xabardor qilish orqali ro'yxatdan o'tib ishlaydigan mexanizm etiladi. Yurtimizda hunarmandchilik yaxshi an'analarga va ulkan salohiyatga ega. Bugungi kunda 25 mingdan ziyod hunarmand shogirdlari bilan qo'shib aytganda jami 80 mingga yaqin oila shu sohadan daromad topmoqda. Yig'ilishda masofaviy o'quv kurslari tashkil etib, yoshlar va ayollarga hunar o'rgatish, o'z maktabiga ega hunarmand ustalar tajribasini televideniya orqali ommalashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. Hunarmand uyushmasi Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligiga hunarmandchilik mahsulotlarini O'zbekiston milliy brendi bilan xorijda sotishni ta'minlovchi onlayn platforma yaratish vazifasi yuklatildi. Bugungi kunda ko'pgina yoshlar uyda o'tirib internet orqali dizaynerlik, tarjimonlik, dasturlash, reklama, repetitorlik kabi xizmatlar ko'rsatmoqda. Lekin bunday mutaxassislar, ya'ni frilanserlar uchun masofadan hisob raqami ochish, pochta, to'lovlarni qabul qilishda qator to'siqlar mavjud. Oqibatda ushbu faoliyat bilan shug'ullanuvchi o'quvchilarning xarajatlari 2-3 baravar oshib ketmoqda. Shu bois mutasaddilarga bunday faoliyat turlari uchun imtiyoz va preferensiyalar berish, yoshlarni internetdan foydalanib aqliy mehnat orqali daromad topishga o'rgatish, sohani rivojlantirish uchun xorijda ommabop bo'lgan to'lov tizimlarini yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriqlar berildi. Video selektor yig'ilishida soha mutasaddilari va hokimlar belgilangan ko'rsatkichlarni bajarish rejalari yuzasidan axborot berdilar. Davlatimiz rahbari doimiy propiska qilish hamda turgan joy bo'yicha hisobga olish tartibini isloq qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. Hujjatda vaqt mobaynida fuqarolarga qiyinchiliklar tug'dirib kelgan qator muammolar o'z yechimini topgan. Xususan endilikda propiska atamasidan voz kechilmoqda. Shuningdek, fuqarolarga birinchi va ikkinchi darajadagi qarindoshlarini nafaqat o'zi doimiy ro'yxatda bo'lgan manzilga, balki egaligida bo'lgan uy-joy maydoniga doimiy ro'yxat ki qo'yish imkoniyati ham berilmoqda. Farmonda belgilangan shu va boshqa vazifalar haqida batafsil hozirgi sharhimizda. Joriy yil mamlakatimiz prezidenti parlamentga murojaatnomasida propiska tizimini xalqaro tajribani o'rgangan holda isloq qilish zarurligini alohida ta'kidlagan edi. Shu bilan birga ushbu tizimni isloq qilish masalasi O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida amalga oshirishga oid davlat dasturida ham belgilangan. Davlatimiz rahbarining doimiy propiska qilish hamda turgan joy bo'yicha hisobga olish tartibini isloq qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ana shu vazifalarning amaliy ifodasi bo'ldi. Shuni alohida qayd etish lozimki, ushbu tizim bilan bog'liq hujjatlar loyihalari ijtimoiy ahamiyatini e'tiborga olgan holda umumxalq muhokamasidan o'tkazildi. Propiska tizimini isloq qilish aholimiz tomonidan ko'p yillik kutilgan orzu edi deb aytsak hech mubolag'a bo'lmaydi. Shaxsan prezidentning shaxsiy irodasi tufayli mana propiska tizimini yanada isloq qilishga oid farmon imzolanganligi bu xalqimizni albatta quvonchiga
quvonch qo'shdi. Hujjat loyihalari xalqimiz tomonidan muhokama qilinayotganda 1000dan ortiq taklif kelib tushganligi va aynan mana shu takliflarning ko'pchiligida mana shu islohotlarni qo'llab-quvvatlanayotganligi hamda shaxsan prezidentga katta-katta minnatdorchiliklar bildirilganligi bu o'sha aytib o'tganimizdek ko'p yillik muammolarning yechimiga qaratilgan hujjat ekanligidan dalolat beradi. Hozirgi kunda butun dunyo bo'ylab koronavirus pandemiyasi avj olayotgan va respublikamiz hududi bo'ylab ham o'z ta'sirini o'tkazayotgan respublika miqyosida karantin tadbirlari olib borilayotgan bo'lishiga qaramasdan muhtaram yurtdoshimiz tomonidan irodali qaror qabul qilinib, farmon imzolandi. Unga ko'ra keng jamoatchilik fikrlarini inobatga olgan holda ruxsat berish xususiyatiga ega bo'lgan doimiy propiska qilish tizimidan bosqichma-bosqich xabar berish xususiyatidagi ro'yxatdan o'tkazish tizimiga o'tishga rozilik berildi. Bu jarayonda avvalo fuqarolar ongida to'sqinlik qiluvchi, bir joyga bog'langan, erkinlikni cheklovchi, ajratuvchi degan salbiy tasavvurlarni paydo qilgan propiska atamasidan voz kechilmoqda. Endilikda doimiy propiska qilish tushunchasi doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olish tushunchasiga, turgan joy bo'yicha hisobga olish tushunchasi esa vaqtincha turgan joy bo'yicha ro'yxatga olish tushunchalariga o'zgartirilmoqda. Jahon tajribasini ko'radigan bo'lsak ham, propiskaga o'xshash bo'lgan aynan propiska emas, ya'ni ro'yxatga turish bilan bog'liq tizim mavjud, lekin u ruxsat olish emas, balki xabardor qilish maqomida. Buni nima farqi bor? Masalan, siz bitta joyga keldingiz, bir shahardan boshqa bir shaharga yashagani keldingiz. Siz qiladigan ish davlat organlarini onlayn elektron ravishda xabardor qilib qo'yasiz. Ya'ni men endi Toshkent shahrida yashashni boshladim. Tamom. Bundan boshqa sizdan nima kimdandir ruxsat olish, kimnidir eshigida turish, bir dunyo hujjatlar tayyorlash haqidagi talablar bo'lmaydi. Mana shu narsalar bekor bo'lib butunlay tizim yangilanmoqda. Farmonda uzoq vaqt mobaynida fuqarolarga qiyinchiliklar tug'dirib kelgan bir qator muammolar o'z yechimini topgan. Jumladan, endilikda fuqarolarga birinchi va ikkinchi darajadagi qarindoshlarini nafaqat o'zi doimiy ro'yxatga bo'lgan manzilga, balki egaligida bo'lgan uy-joy maydoniga doimiy ro'yxatga qo'yish imkoniyati berilmoqda. Fuqarolarga doimiy ro'yxatga olinishini rasmiylashtirishda pasport, uy daftari yoki xonadon kartochkasiga ro'yxatga olish stampini bosish amaliyoti ham bekor qilinmoqda. Ma'lumki, shu paytgacha doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga qo'yish uchun er-xotinning nikohdan keyin 1 yil davomida birgalikda yashashi hamda 1 yil ichida nikoh bekor qilingan taqdirda doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olinishi yo'qotilishi to'g'risidagi qoida amal qilib kelgan. Endilikda ushbu qoida butkul olib tashlandi. Bundan tashqari, amaldagi qonunchilikda yetim bolani tarbiyalash uchun oilaga qabul qilgan shaxslar yetim bolalarini o'zi yashayotgan uy-joyga doimiy ro'yxatdan o'tkazishi nazarda tutilmagan. Prezident farmonida tarbiyaga olingan shaxslarga ularning tutungan ota-onasining doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olinish imkoniyati yaratildi. Shuningdek, tug'ilgan bola fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organlari tomonidan unga tug'ilganlik to'g'risida guvohnomani rasmiylashtirish chog'ida otasi yoki onasining doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatdan o'tgan manziliga elektron ma'lumotlarni kiritish yo'li bilan doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olish tartibi joriy qilinmoqda. Malakali mutaxassislar har joyda zarur. Shu bois ehtiyojga qarab kimdir u hududda, kimdir bu hududda mehnat qiladi. Biroq bu borada ham bir qator muammolar mavjud edi. Masalan, shu paytgacha mutaxassislarning propiskani yo'qotib qo'yish qo'rquvi sababli Toshkent shahridan boshqa viloyatlarga doimiy mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun borishni rad etish holatlari mavjud edi. Farmonga muvofiq endilikda ilgari Toshkent shahri va Toshkent viloyatida doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olingan fuqarolar doimiy yashash uchun qaytib kelganida ular Toshkent shahri va Toshkent viloyatiga hech qanday to'siqlarsiz qayta doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olinadi. Bundan tashqari, tegishli lavozimlarga saylangan, tayinlangan, tasdiqlangan fuqarolarga ham respublika ahamiyatiga molik boshqa davlat tashkilotlariga ishga taklif etilayotgan yuqori malakali mutaxassislar uchun lavozimni egallab turish davriga beriladigan doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olinish huquqiga cheklov bekor qilinadi. Shuningdek, Toshkent shahri va Toshkent viloyatida joylashgan davlat tashkilotlarida 5 yil muddat mobaynida uzluksiz mehnat faoliyatini yuritayotgan mutaxassislar mazkur hududlarda doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olinishi belgilab qo'yildi. Men 6 yildan buyon Respublika onkologiya ilmiy markazida shifokor bo'lib ishlab kelaman va shu kungacha
Vaqtinchalik propiska orqali Toshkent shahrida yashab kelganman. Endilikda davlat korxonalarida 5 yildan yuqori ishlagan insonlar, fuqarolarga ham doimiy propiskaga o'tish imkoniyati bor ekan. Bu bilan bizga ham kattadan katta qulayliklar yaratilgan. Bundan biz juda ham xursandmiz. Men Toshkent shahar Sergeli tumani 8-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining fizika fani o'qituvchisi sifatida faoliyat yuritib kelmoqdaman. Farmonni o'qib juda ham xursand bo'ldim. Bu farmonni men 14 yildan beri kutayotgan edim. Shu fursatdan foydalanib, prezidentimizga butun xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildiraman. Fuqarolarning haqli e'tirozlariga sabab bo'lib kelgan masalalardan yana biri respublikaning boshqa hududida doimiy ro'yxatda turuvchi fuqaroning Toshkent shahri va viloyatida ko'chmas mulk oldi-sotdilarida alohida bosh to'lovining amal qilinishi edi. Farmon bilan endilikda poytaxt va Toshkent viloyatidagi yangi qurilgan uylarni sotib olib, 3 yil ichida sotgan holatlarda davlat bojining alohida stavkalarini qo'llash tartibi bekor qilindi. Bundan tashqari, joriy yil 1-apreldan ko'chmas mulkni olishda O'zbekiston Respublikasi fuqarolar uchun ushbu hududlarda doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olinganlik talab qilinmaydi. Mana hozirgi farmon bo'yicha O'zbekistonning qaysi hududida ro'yxatda turganidan qat'iy nazar Toshkent shahri va Toshkent viloyatida xoh u yangi uy bo'lsin, xoh u ikkilamchi bozordagi uy bo'lsin, farqi yo'q, bemalol uy sotib ola oladi. Buning uchun ma'lum bir yil yashash, ma'lum bir joyda ishlash, ma'lum bir joyda ro'yxatdan o'tish haqidagi barcha talablar bekor bo'lmoqda. Fuqaro o'ziga tegishli bo'lgan ko'chmas mol-mulkini o'zining nomiga rasmiylashtira olishga cheklov bor edi. Hozirga qadar ham shunday juda ko'p uylar borki, boshqa birovning pul mablag'iga kelgan, lekin aynan boshqa fuqaroning nomida. Bu esa o'z-o'zidan juda ham ko'p nizolar keltirib chiqarar edi. Sudlarda juda ham ko'p nizolar bor edi. Aminmanki, hozirgi kunda mana shu farmon bilan tanishgan har bir fuqaro aynan Toshkent shahri va Toshkent viloyatida ko'chmas mulkini boshqa bir fuqaroni majburan nomiga olgan fuqaro juda xursand bo'lmoqda. Bugun juda hayotimda quvonchli kun. 16 yildan beri o'zimiz tadbirkorlik qilib uy-joy olganmiz bir tanishimda nomiga. Lekin baribir qalbimda qanaqadir og'riq bo'lardi. O'rtada mulk bo'lgandan keyin erta bir kun issiq jon, mana shu bolalarim bilan ko'chada qolmasmikanman degan xayol o'rtab kelardi. O'zimni uyimda ijarachi sifatida yashash juda ham qiyin edi. Bu hujjat bir men emas, minglab mana shu Toshkentda yashayotgan viloyatliklarni xursand qildi deb o'ylayman. 10 yildan beri men o'zimni uyimda yashayapman, lekin uyim birovning nomida. Men aslida oliy toifali tibbiyot xodima bo'lishimga qaramay, shu propiska asosida ishdan ham ketishga majbur bo'lganman. Bu farmondan keyin men 3 narsaga erishganman. Uyni o'z nomimga olarkanman, doimiy ro'yxatdan o'tarkanman va ishga qaytadan tiklanish huquqiga ega bo'larkanman. Prezidentimiz yangi chiqargan farmonlarini juda yaxshi kutib oldim. Eshitib yuragimizdagi kemtiklik yechimi topilganidan nihoyatda xursandman. Farmonda ushbu masalalar bilan bir qatorda ko'plab qulayliklarni ham yaratish ko'zda tutilmoqda. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini doimiy yashash va vaqtincha turgan joy bo'yicha ro'yxatga olish bilan bog'liq ishlar idoralararo elektron hamkorlik orqali yagona darcha tamoyil asosida Ichki ishlar vazirligining manzil avtomatlashtirilgan axborot tizimi vositasida amalga oshiriladi. Ro'yxatga olishni rasmiylashtirish esa tegishli mutasaddilar tomonidan bir kun ichida amalga oshirilishi qat'iy belgilab qo'yildi. Yana bir qulaylik, nafaqat endi ichki ishlar organlari orqali, balki o'sha davlat xizmatlari agentligi orqali ham ro'yxatdan o'tkazish tizimi takomillashayotganligi, bunda atigi bir kun talab qilinayotganligi ham alohida ahamiyat kasb etadi va bu aholimizga yaratilayotgan qulaylik sifatida ko'rishimiz darkordir. Joriy yil 1-sentyabrdan boshlab O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini doimiy yashash va vaqtincha turgan joy bo'yicha ro'yxatdan o'tmasdan istiqomat qilish muddati 15 kun hisoblanadi. Shuningdek, doimiy yashash joy bo'yicha ro'yxatga olingan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari tegishincha ushbu hududning boshqa manzilda istiqomat qilsa, turgan joy bo'yicha vaqtincha ro'yxatda olinishi shart emas va pasport tizimi qoidalarini buzgan deb hisoblanmaydi.
Masalan, Toshkent viloyatining Angren shahrida doimiy yashovchi fuqaro viloyatning Yangiyo'l tumanida turgan joy bo'yicha vaqtincha ro'yxatdan o'tmasdan yashayotgan bo'lsa, pasport tizimi qoidalarini buzgan deb hisoblanmaydi. Yana bir jihat, 1-sentyabrdan mudofaa ishlari bo'limlarida ham qator tartiblar bekor qilinmoqda. Avvallari fuqarolarimiz, ya'ni harbiy xizmatga majburlar va chaqiruvchilar harbiy hisobga qo'yish va harbiy hisobdan chiqish uchun tuman shahar mudofaa ishlar bo'limlariga borib, navbat olib, vaqtlarini ketkizib, qo'llaridagi harbiy guvohnoma yoki chaqiruv uchastkasiga qayd qilinganligi to'g'risidagi guvohnomalarga muhr bostirib, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlariga ushbu hujjatlar topshirilib, amalga oshirilardi. Hozirgi hujjat bilan fuqarolarimiz onlayn ravishda mobil ilova orqali o'zlariga tegishli bo'lgan harbiy guvohnoma yoki chaqiruv uchastkasida qayd qilinganlik to'g'risidagi guvohnomasini seriya va raqamini yozib elektron ravishda yuboriladi. Albatta, mazkur farmonning ijrosini ta'minlash juda katta tashkiliy masalalarni talab qiladi. Shu bois tegishli vazirlik, qo'mita va idoralarga fuqarolarning ro'yxatga olinish, yashash, mehnat qilish, mulkiy huquqlari va majburiyatlari bilan bog'liq ma'lumotlarni ortiqcha ovoragarchiliklarsiz elektron tarzda aylanishini ta'minlash bilan bog'liq tizimlarni yaratish, ularni takomillashtirib borish vazifalari yuklatildi. Vazirlar Mahkamasiga esa bir hafta muddatda O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini Toshkent shahri va Toshkent viloyatida doimiy yashash va vaqtincha turish joyi bo'yicha ro'yxatga olish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash topshirildi. Ushbu tizimni to'liq ishlashini ta'minlash maqsadida Axborot texnologiyalari vazirligiga 25 milliondan ortiq mobil qurilma foydalanuvchilari bo'lgani uchun mobil qurilma orqali shaxsni tasdiqlashni amalga oshirish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Axborot tizimlari yagona portalga ulanadi va aholimiz uyda o'tirgan holda xizmatdan foydalanish imkoniyati yaratiladi. Ro'yxat shakllantirilgandan keyin boshqa davlat idoralari o'zi tizimdan tortib oladi. Ta'kidlash lozimki, mazkur islohotlar albatta davom etadi, bosqichma-bosqich. Mana shu muhokamalar jarayonida ham aholimiz tomonidan bir qator yana asosli takliflar bildirilgan. Ro'yxatga olish tizimi endilikda yanada takomillashib borilishini aholimiz bilishi lozim. Xulosa qilib aytganda, necha yillardan buyon jamiyatimizning og'riqli nuqtalaridan biri bo'lib kelgan muammo barham topdi. Mamlakatimiz prezidentining xalqimiz, jamoatchilik fikr-mulohazalarini e'tiborga olgan holda imzolagan farmoni ana shu imkoniyatni berdi. Bu esa mamlakatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan jamiyat islohotlar tashabbuskori g'oyasi o'zining hayotiy isbotini topayotgandan dalolatdir. Shunday, saxovatli inson boshiga jannat daraxtlari soya soladi. Agar imkoniyatidan kelib chiqib qaysidir tadbirkor bir oyda misol uchun 10 ta, boshqa biri esa 20 ta oilaga ko'maklashishi, eng muhimi muhtoj oilalar a'zolarini ishga jalb qilishi mumkin. Davlat tomonidan ham o'z navbatida bunday tadbirkorlarga soliq, lizing, kredit to'lovlari, zarur resurslar bilan ta'minlash bo'yicha turli imtiyoz hamda preferentsiyalar beriladi. Demak, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Davlatimiz rahbarining saxovat va ko'mak umumxalq harakatini yo'lga qo'yish tashabbusi keng jamoatchilik tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Muhtaram yurtboshimiz 20 aprel kuni o'tkazgan videoselektor yig'ilishida saxovat va ko'mak umumxalq harakatini tashkil etish borasidagi tashabbuslarni biz tadbirkorlar tomonidan juda jo'shqinlik bilan qabul qilindi. Bizga mana so'nggi 3 yil davomida yaratilgan sharoitlar, berilgan imkoniyatlarga javoban biz kabi tadbirkorlar savobli ishlarga labbay deb javob beramiz. 100 ga yaqin oilaga ko'mak berish bo'yicha tegishli ishlarni amalga oshiryapmiz. Albatta, muhtaram yurtboshimiz aytib o'tdilar, tadbirkorni ham qo'llab-quvvatlaymiz. Tadbirkor mana shu qilgan homiylik hisobidan bizga davlat tomonidan, mana bank tomonidan, soliq tomonidan imtiyozlar yaratib beramiz dedilar. Albatta, bu tadbirkorlar uchun ham savob, ham imkoniyat yaratiladi. 2019 yil may oyidan boshlab bizda korxonamiz yana kengaydi. Hurmatli prezidentimizning tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashi natijasida imtiyozli kreditlar ajratib berildi. Chet ellardan, ya'ni Germaniya, Shvetsariya, Italiya, Xitoy davlatlaridan yangi uskunalar olib kelindi. Korxonamiz kengaytirildi.
hozirgi kunda mana 700 ta odamga ish joyi bilan ta'minlanganmiz. Endi hozirgi paytda mana shu dunyoda pandemiya koronavirus paydo bo'lganligi sababida hurmatli prezidentimizning saxovat va ko'mak umumiy xalq tadbiri e'lon qilinganda bizlar haqiqatan mana shu tadbirkorlar bo'lmagan asosdan jim turolmaymiz. Bizlar ikki qo'llab-quvvatlaymiz prezidentimizni. Haqiqatan yonlarida turib har bir qilingan tadbirlariga bizlar haqiqatan qanotmiz u kishiga. Shuning uchun bizlar mana shu hozirgi paytda asosan mana shu Maroqan sifat imchijik korxonasi tomonidan Bulung'ur tumanida joylashgan 20 ta kam ta'minlangan oilalarni 3 oy davomida oziq-ovqat, kerakli dori-darmonlar bilan ta'minlash majburiyatini bo'yinimizga oldik. Men o'ylaymanki, har bir O'zbekiston fuqarosi mana shu harakatda ishtirok etishni o'ziga bir burch, qandaydir bir ko'nglida chiqqan bir g'ururlik, men masalan O'zbekiston fuqarosiman degan har bir inson mana shu harakatda qatnashadi degan umiddaman. Muhtaram prezidentimizni kuni kecha qilib o'tkazgan yig'ilishlarida saxovat ko'mak to'g'risiga qilgan ma'ruzalardan ta'sirlanib, ruhlanib, men o'z shaxsiy hisobimdan oddiy hunarmand sifatida 20 ta shu muhtoj oilaga yordam berishlikni o'zimga lozim deb topdim. Bizi viloyatimizda 2000 dan ortiq hunarmandlar bor. Bular ham o'z yordamlarini qo'ldan kelganicha yordam berishadi. Muhtaram prezidentimiz aytganlaridek, bu hunarmand bo'ladimi, tadbirkor bo'ladimi yoki boshqa soha vakili bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar shu qiyinchilik kunlarda bir-birimizga yordam berib, hamjihat bo'lib, birgalikda harakat qiladigan bo'lsak, tez kunlarda bu qiyinchilik, sinovli kunlardan chiqib ketamiz. Men ko'p mamlakatlarda bo'ldim tadbirkorlik faoliyatim doirasida. Ular bilan suhbatlashganman. Respublikada ko'p katta tadbirkorlarni bilaman. Qaysi bir tadbirkorning qo'li ochiq bo'lsa, ehsonlik bo'lsa, bir xalqchil bo'lsa, o'shaninga baraka bo'lgan. O'shani farzandlari tinch, oilasi tinch, mahallasida obro'yi bor, shahrida obro'yi bor. Hukumatda oldida obro' e'tiborli bo'ladi, u saxovatli bor insonlarda bo'ladi. Men o'ylayman, respublikamizda muhtaram prezidentimizning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlagan juda ko'p tadbirkorlar qo'llab-quvvatlaydi. Mana shular qatorida oilalarni biz bajonidir o'zimiz borib bosh bo'lib oilaviy sharoitini o'rganib chiqib, o'shanga qo'limizdan kelgan ko'makni berib, nafaqat uchun, bundan keyin ham davom ettirishga biz tayyormiz. Orzular ro'yobi yo'lidagi yana bir obod manzillar sari qadam. Xorazm viloyati markazidan qariyb 250 km masofada joylashgan Tuproq qal'a. Davlatimiz rahbarining qarori asosida tuman maqomini olgan 1000 yillik tarixga ega bu maskan endi 1000 yillarga dovrug'li bo'ladi. Hududda 6 ta tarixiy obyektlar joylashganligi bois tumanning sayyohlik imkoniyati ham yuqori. Endilikda mahalliy aholining hayotida yangi sahifa ochilib, turmushi yanada farovonlashadigan bo'ldi. Tuzilgan maxsus ishchi guruhning o'rganishlari natijasi hamda Tuproq qal'aning bugungi ko'rinishi navbatdagi lavhamizda. Tuproq qal'a Xorazmning kunchiqar tomonida joylashgan, tarixi 1000 yilliklarga borib taqaladigan shahar. Viloyat markazidan qariyb 250 km masofada joylashgan massiv shu paytgacha Xazorasi tumaniga tegishli edi. Tuman markazidan esa 150 km uzoqlikda. Endi shu yerda yashaydigan aholining ahvolini tasavvur qilavering. Tuproq qal'aga tuman maqomini berish ularning ko'p yillik orzusi bo'lib kelayotgani bor gap. Nihoyat bu orzular ro'yobini topdi. Davlatimiz rahbari joriy yilning 12-13 mart kunlari Xorazm viloyatiga tashrif chog'ida Tuproq qal'ani alohida tumanga aylantirish taklifini berdi. Hudud ahlining yillar bo'yi kutgan istagi ijobat bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 11 aprel kuni imzolagan Xorazm viloyati tarkibida Tuproq qal'a tumanini tashkil etish bilan bog'liq tashkiliy masalalarni hal etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan hudud ahli hayotida yangi sahifa ochilib, Tuproq qal'a tumani tashkil etildi. Xalq deputatlari Tuproq qal'a tumani kengashining navbatdan tashqari birinchi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda tashkiliy masala ko'rildi. 2018 yil 1-dekabrdan Gurlan tumani hokimi lavozimida faoliyat yuritib kelayotgan Salayev Alisher Ro'zmetovich Tuproq qal'a tumani hokimi vazifasini bajaruvchi etib tayinlandi. 22 yillik orzularimiz edi. Muhtaram prezidentimiz xalqning fikrini, xalqning yashat turmush tarzini mana o'rganib turib, mana shu Xorazm viloyatida yangi tuman, Tuproq qal'a tumani tashkil etib berdilar. Avvalambo bugun men butun Tuproq qal'aliklar nomidan mana shu muhtaram prezidentimizga
katta minnatdorchilik bildiraman. Biz ko'p vaqt mana shunday bizning bordi keldilarimiz o'rtasida xalqning muammolari yechilmay qolganligi. Mana shu hududimizdagi ko'pgina korxona tashkilotlar mana shu yo'q olib ketishi, ta'mir talab, yo'llar ta'mir talab bo'lishi, hamma muammolar mana shu maqom bo'lmaganligi sababli bo'lgan ishlarning natijasi deyman. Tuman hokimi qo'ydik. O'ylaymiz birgalikda mana shu barcha tuman faollari, deputatlar, mana shu toprakqaladagi barcha insonlar jipslashi bir mush bo'lib, og'zi bir chelikda shuni rivojlantiramiz. Kelajakda toprakqala tumani yetik tumanlardan sanoat, qishloq xo'jalik rivojlangan tumanlar qatorida kiradi degan niyatdaman. Tumanda 10564 ta xonadonlarda 54248 nafar aholi yashaydi. Hududning kattaligi inobatga olinib, aholiga qulaylik yaratish maqsadida tumanning 2 ta markazi tashkil etilishi belgilandi. Pitnakdan keyingi markaz Tuproqqala massivigacha biroz masofa yurasiz. Nihoyat bepoyon sahro bag'ridagi olis yo'llar yurtdoshlarimiz yashaydigan manzillarga olib boradi. Men Tuproqqala maskani tashkil qilingan yili birinchilardan bo'lib 1985-yilda shu yerga ko'chib kelganman. Ko'p yillar davomida viloyat rahbarlari hattoki Tuproqqala maskanini ahvolini ko'rishga, bu yerdagi shu ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishlarni ko'rishga kelmagan vaqtlari ham bo'lgan. Biz qanchalik afsuslanib, achchiqlanib uzoqda ekanligimizni, mana shunday holat ekanligidan ko'p afsus chekkan paytlarimiz bo'lgan. Xuddi o'zimizni viloyatning ichida bir o'gay maskan hisobida, o'gay massiv hisobida his qilgan paytlarimiz ham bo'lgan. Shu prezidentimizning sharofati bilan biz orzu qilgan niyatlar amalga oshdi, yangi tuman tashkil topdi. Uzoqda bo'lgandan keyin bozor muammosi, xalqning to'lovlar muammosi, Urganchga borib kelish uchun ertalabki soat 4 da avtobusga minilsa, soat 11 da boriladi. Ishini bitkazib soat 1 da qaytsa, kechqurun soat 7 da qaytib kelinadi. Bir odamning bir kunlik vaqti mana shu bitta to'lov uchun ketaradi. O'zimizni tumanimizda hamma sohalar bo'ladi. Ana shunisiga biz quvonamiz. Tuman sanoat ishlab chiqarish sohasida ham peshqadam bo'lishi lozim. Shu maqsadda qiymati 1 trillion so'mdan ko'p bo'lgan 68 ta loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Shu bilan birga uzoq hududimiz hisoblangan Tuproqqala massivida 3000 boshdan iborat dastlab chorva kompleksi, 300 ming boshga yaqin parrandachilik kompleks 300 gektar zamonaviy issiqxona 300 gektar ko'lda intensiv baliq yetishtirish rejalashtirib oldi. Hozir ham davom qilyapti, yana yangi loyihalar shakllantirish ustida ish bilan ishlab turibmiz. Buni asosiy sababi muhtaram prezidentimiz tomonidan Tuproqqala tumaniga Hazaras Sezga, ya'ni erkin iqtisodiy zonaga berilgan imtiyozlarni tatbiq qilinishi katta imkoniyatlar yaratmoqda. Hudud Amudaryo bo'yidagi 192 ming gektar yerni o'zlashtirish hisobiga qishloq xo'jaligini rivojlantirishga ham imkoniyat beradi. Bu yastanib yotgan kengliklarda hademay yangi korxonalar, bog'rog'lar, ekin yerlarida oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishga kirishiladi. Xorazm viloyatida yangi tashkil topgan Tuproqqala tumanida O'z sanoat qurilish bank Xorazm filiali tomonidan parrandachilikni rivojlantirish maqsadida 2 million AQSh dollari miqdoridagi loyihalarni moliyalashtirish rejalashtirilyapmiz. Bugungi kunda 4 ta yirik loyihani ko'rib chiqib, buni tarmoq jadvallarini ishlab chiqdik. Jami 300 ming bosh parrandachilikka mo'ljallangan. Ushbu loyihalarni biz 2020-2021 yillarda ishga tushirishni o'z oldimizga maqsad qo'ydik. E'tirof etish kerak. O'ziga xos tabiati bilan ajralib turadigan hududda 6 ta tarixiy obyektlar joylashgan. Bu tumanning sayyohlik imkoniyati ham yuqori degani. Tuproqqalani 3000 yillik tarixi bor edi. Mana shu 3000 yillik tarixni bizga muhtaram prezidentimiz qaytarib berdilar. Tuproqqaladagi 6 ta mashhur arxeologik yodgorlik buning isbotidir. 3 o'choq,
Sartarosh, Karvonsaroy, Xumbustepa degan mana shu arxeologik yodgorliklar bir paytlari dunyoni larzaga solgan o'sha Xorazm sivilizatsiyasiga oid tarixni o'zini boshidan kechirgan. Mana shu arxeologik yodgorliklar bugun yana bir bora ikkinchi umrini yashashiga, hayot baxsh etilishiga men ishonaman. Bundan tashqari tuman hududida obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida ishlarni tashkil etish, tomorqa yerlardan samarali foydalanish va qishloq xo'jaligi ekinlarini to'g'ri joylashtirish kabi bir nechta reja loyihalari amalga oshiriladi. Tumanda 4 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti, 7 ta oilaviy va 1 ta davlat xususiy sherikchiligi asosida bog'cha yangidan bunyod etiladi. Mavjudlari ta'mirlanadi. Tuman markazi hisoblangan Pitnak shaharchasidagi mavjud ko'p qavatli uylarda ham yillar davomidagi e'tiborsizlik natijasida talay muammolar yig'ilib qolgan. Suv quvurlari, kanalizatsiya tizimi, uy joylarining tom qismlari, yertolalardagi ahvolni ko'rib, odamlarning dardini his qildik. Eng chekka hududda yashaganimiz uchun, hudud bo'lganimiz uchun shu paytgacha e'tibordan chetda qoldik. Endi nasib bo'lsa, Xudo xolasa, prezidentimiz e'tiborini ochdi. Katta rahmatlar aytamiz. Nasib bo'lsa, umidimiz katta endi. E'tiborlisi, bugundan ishlar ko'lami kengayib, aholining yashash sharoitlarini yaxshilashga kirishildi. Hurmatli prezidentimizning sharofatlari bilan tashriflaridan keyingina tumanimiz ayrim bo'lib, o'zimizning byudjetimiz ayrim bo'lib, ishlari boshlanardikina bank kreditlari ajratilishi dasturiga kirgizildi. Bu o'zgarishlar mana ko'rib turganingizdek, yo'llarimiz, tungi yoritgichlarimiz, joylarimizning usti hammasi shifer bilan yopiladi. Kanalizatsiya tizimimiz, ichimlik suv tizimimiz 80-yil yilda oldingi qurilgan quvurlar. Bu quvurlarni almashtirish uchun hozir davlat dasturiga kiritilgan Pitnak shahri shu yil yakunini bormayin turib, yil oxirini bormayin, Xudo xolasa hammasi qilinadi. Allaqachon ishlarni boshlab yuborganmiz, izini davom qildiramiz. Xullas, ko'z o'ngimizda yana bir obod manzil barpo bo'lishiga oz fursatlar qoldi. Asosiysi bu obodlik. Ko'p yillardan buyon e'tiborga muhtoj bo'lib kelgan odamlarning dardu tashvishlarini aritadi. Hali ijodiy guruhimiz bilan bu manzillarga bir necha marotaba kelamiz. Sizni albatta yangilanishlardan, o'zgarishlardan boxabar qilib boramiz. Bitta korxona faoliyatini to'xtatishiga ham favqulodda holat deb qaralishi kerak, chunki bu qanchadan qancha ish o'rinlari va oilalar daromadini ta'minlamoqda. Shundan kelib chiqib, ishlab chiqarish quvvatlari faoliyatini rivojlantirish, amaliy ko'mak berish va karantin qoidalariga to'liq rioya qilgan holda ish yuritish masalalari bugun alohida e'tiborda. Mavzuni muxbirimiz Jamshid Soatov un mahsulotlari ishlab chiqarish korxonasi misolida davom ettiradi. Mamlakatimiz rahbari tashabbusi bilan karantin davrida ishlab chiqarish korxonalari, tadbirkorlar va iste'molchilarga zarur sharoitlarni yaratib berish bo'yicha muhim chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan, Vazirlar Mahkamasining 15 apreldagi koronavirus pandemiyasi sharoitida respublika aholisiga davlat resurslari hisobiga un va un mahsulotlarini tizimli va kafolatli yetkazib berish chora-tadbirlari to'g'risidagi yig'ilishi bayoniga muvofiq, yuzaga kelgan vaziyatni inobatga olib, un va un mahsulotini barcha hududlarga to'g'ridan-to'g'ri birja savdolarisiz yetkazib berilishini ta'minlash maqsadida amaliy ishlar boshlab yuborildi. Bu boradagi belgilangan vazifalarning amaldagi ijrosi bilan tanishish maqsadida poytaxtimizning Yashnobod tumanida joylashgan 10 ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxonada bo'ldik. Chiqarilayotgan mahsulotlarimiz iste'molchilarga to'g'ridan-to'g'ri shartnoma asosida yetkazib berilyapti. Chiqarayotgan mahsulotlarimizning narxi shu kecha kunduzda 2485 so'mni tashkil etadi. Bu narsalarni hammasi departament tomonidan to'liq nazoratga olingan. Albatta, mazkur yangilik un mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi korxonalar uchun ham katta qulayliklar taqdim etdi. Biz poytaxtimizning Uchtepa tumanidamiz. Biz oldin un mahsulotlarini birja orqali olardik. Hozirgi kunda endi to'g'ridan-to'g'ri tegirmonlar bilan olamiz. Bu bizga ancha qulaylik olib kelyapti. Vaqtimiz tejalyapti. Korxonamizda ish faoliyati to'xtab qolgani yo'q, uzluksiz davom etyapti. Karantin bo'lishiga qaramay, mana nonlar vaqtida yetkazilyapti. Uzilishlar bo'lgani yo'q. O'z navbatida mazkur yo'nalishda faoliyat olib borayotgan tadbirkorlar uchun ham ayni kunlarda qator imkoniyatlar yaratilmoqda. Yurtboshimizga rahmat. Mana tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlayaptilar. Mana hozir shu karantin davrida mana biz betoqdan non chiqarib turibmiz, el dasturxoniga yetkazib turibmiz. Sanitariya qoidalariga amal qilgan qadar davom ettirib turibmiz. Hammasi yaxshi. Oziq-ovqat mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanamiz.
asosan olib kelgan mahsulotlarimizni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchilardan olib kelinadi va xalqimizga arzonlashtirilgan narxlarda yetkazib berilyapti. Bir qancha qulayliklar, imtiyozlar holatida bu narsa bizga juda qo'l kelyapti. Koronavirus epidemiyasi bo'lishiga qaramasdan bizning savdo faoliyatimiz o'z faoliyatini davom ettiryapti. To'xtatilgani yo'q, narxlarimizda o'zgarishlar bo'lgani yo'q. Zaxiramiz, barcha mahsulotlarimiz o'zingizlar ko'rib turganingizdek, mana hamma narsamiz yetarli. O'rganishlarimiz davomida makaron mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxona faoliyati bilan ham tanishdik. Karantin davri bo'lishiga qaramasdan bu yerda ish juda qizg'in. Не карантин, наше производство не останавливается. Мы производим каждый день 25-30 продукции. Карантин давыда корханамызда иш жараны тоқтап қолганы йок. Күнүгө 25-30 тонна махсулот ишлеп чыгарабыз. Хамда республикабыз бойлоп арзонлаштырылган нарыкка еткезип беребиз. Юртбашыбыз томонидан фаалиятыбыз тоқтап қолмаслыгы үчүн барча имкониятлар жаратылыптыгандан хурсанатбыз. Karantin davrida mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi korxonalar, tadbirkorlar va iste'molchilarga qulaylik yaratish, mamlakatimiz rahbari tomonidan bu borada belgilanayotgan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Bosh prokuratura huzuridagi departament, prokuratura va qator huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan amaliy ishlar olib borilmoqda. Ko'zlangan maqsad aholi farovonligi uchun xizmat qilish. Korxonalarda ish jarayoni qizg'in davom etmoqda. Garchi karantin munosabati bilan ayrim joylarda ishchi kuchi qisqargan bo'lsa-da, lekin bu ishlab chiqarish jarayoniga ta'sir ko'rsatgani yo'q. Sababi yurtimizda tadbirkorlar, iste'molchilar uchun barcha sharoitlar yaratilmoqda va biz hali bu mavzuga qaytamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda mamlakatimiz tibbiyot tizimida mehnat qilayotgan mutaxassislarning 64 ming nafari yoshlardir. 2020 yilning 20-aprelidan boshlab esa ularning safi yana 4101 nafar shifokorga ko'paydi. Ya'ni sog'liqni saqlash vazirining buyrug'iga asosan tibbiyot muassasalari bitiruvchilari hozirdanoq xalqimiz salomatligini ta'minlashdek xayrli vazifaga kirishdilar. Shu kecha kunduzda jahon iqtisodiyotidagi yo'qotishlar haqida turli taxminlar yangramoqda. Biroq yana bir haqiqatni unutmaslik kerakki, bugungi sharoit yangi imkoniyatlarga yo'l ochmoqda. Xususan koronavirus pandemiyasi sog'liqni saqlash va farmatsevtika sohalarining ahamiyatini bir necha barobarga oshirib yubordi. Bu o'z navbatida kadrlarga bo'lgan talabning ham o'sishiga sabab bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda, sog'liqni saqlash sohasida ham, farmatsevtika sanoatida ham yoshlar uchun yangi imkoniyatlar yuzaga chiqdi. Toshkent tibbiyot akademiyasida tahsil olgan Mirma'ruf Mahmudov bugun Olmazor tumanidagi 63-chi oilaviy poliklinikada umumiy amaliyot shifokori sifatida faoliyat boshladi. Yosh shifokorning so'zlariga qaraganda, u bir kunda 30 nafardan ortiq bemorga tibbiy xizmat ko'rsatmoqda. Muhimi, u qiyin pallalarda odamlarning dardiga darmon bo'layotganligidan xursand. Toshkent tibbiyot akademiyasini tugatib, ishga joylash jarayoni juda ham oson va yengil bo'ldi. Bunchalik tez ishga kiramiz deb o'ylamaganmiz. Koronavirus pandemiyasiga qarshi hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib kurash jarayonida biz ham aynan kasallik o'chog'ida bo'lmasa ham oilaviy poliklinikada ishlab, o'zimizni yordamimizni berib, kasallarga, bemorlarga, aholiga xizmatlarimizni ko'rsatyapmiz. Karantin paytida bizani ham ozgindagina bo'lsa ham foydamiz tegayotganidan xursand bo'lib, faxrlanib uyga qaytyapmiz. Har qaytganda bu bir kunlik bo'lgan charchoqlar ham bu faxrni oldida hammasi bir xursandchilikda chiqib ketyapti. Tasvirga olish jarayonida yana bir quvonarli voqea guvohi bo'ldik. Gap shundaki, Toshkent pediatriya tibbiyot institutini tamomlagan Abdullo Abdusattorov ham bugun ishga qabul qilindi. Kecha Toshkent davlat pediatriya tibbiyot institutini bitirdik, bakalavr yo'nalishini. Shu tufayli bugun mana Olmazor tumanidagi 63-chi oila poliklinikaga ishga joylashish uchun keldik va bizani tezda muammosi shu ishga qabul qilishdi. Xudo xolisa ertaga ishga chiqamiz. Yuzdan yorug' qilib pandemiya davridan chiqib ketish uchun hissamiz qo'shamiz. Bugun tez tibbiy yordam xizmatida ham yosh shifokorlarning safi kengayib bormoqda. Xalq dardini o'z tashvishidan ustun qo'ygan bu yoshlar joylardagi tez tibbiy yordam bo'limlarida o'z o'rinlarini topishdi. Men mana shu yer Toshkent tibbiyot akademiyasi davolash ishi yo'nalishini masofaviy imtihonlar bilan tugatdim. Hamda Qashqadaryo viloyati Kitob tumani tez tibbiy yordam bo'limiga navbatchi shifokor lavozimida faoliyat yurityapman. Mana shunday kunlarda faoliyat yuritayotganimdan juda ham faxrlanaman va xursandman. Forish tuman tibbiyot birlashmasida joylashgan tez tibbiy yordam bo'limiga navbatchi shifokor vazifasiga keldim. Bu yerda ishlash uchun sharoitlar katta. Bitirishimiz mana shunday dolzarb muammoli pandemiya to'g'ri kelgan ekan, biz yana ikki hissa ishlashimizga to'g'ri keladi.
Hisob kitoblarga ko'ra, hozirda Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan koronavirusga qarshi dori vositalari ro'yxatining 90% dan ortig'ini mahalliy ishlab chiqaruvchilar yetkazib bermoqda. Yanada quvonarlisi, pandemiya sharoitida farmatsevtika tarmog'ida yangi quvvatlar ishga tushirilib, yangi ish o'rinlari paydo bo'lyapti. O'z-o'zidan bu mahalliy yoshlar hayotida yangi sahifa demakdir. Masalan, poytaxt viloyatining Toshkent tumanida joylashgan Fazolux korxonasi bungi sharoitda eng muhim va birlamchi mahsulot yuz niqoblari ishlab chiqaradi. 10 kun avval korxona 50 ming dona tibbiy niqob ishlab chiqarish quvvatiga ega edi. Xorijdan yangi texnologiya olib kelingach, bugun uning ishlab chiqarish hajmi 150 ming donaga oshdi. Tabiiyki, yangi texnologiyaning ishga tushirilishi ortidan 30 ta ish o'rni yaratildi. Ushbu yangi sex bilan birgalikda 30 ta yangi ish o'rni yaratildi. Bu ish o'rinlarida asosan yoshlar ishga jalb qilingan, yoshi 20 dan 24gacha bo'lgan. Bugungi kunda ishsiz o'tirgan yoshlarga ish berildi. E'tibor bering, yangi ish o'rinlarining qariyb 75%iga yoshlar jalb etilgan. Bu 22 nafar yoshning daromadli bo'lgani. Buning ortidan shuncha oilaning bugungi sinovli kunlarda ishonchiga ishonch qo'shilganini anglatadi. 2 haftadan beri ish yuritmoqdaman, operator lavozimida. Hozir korxonada ishtiyoq bilan ishlamoqdamiz o'z tengdoshlarim bilan. 22 kundan beri ishlayapman. Xursandman yurtimga, odamlarga foydamiz tegib, shu maska ishlab chiqarayotganimizdan oilamga yordam beryapman. Steril va nosteril dori vositalari, shuningdek tibbiyot qo'lqoplari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan Dentafil Plus korxonasida bugun 400 nafarga yaqin xodim mehnat qiladi. E'tiborlisi, ularning 80% dan ziyodi yoshlardan iborat. Bizani korxonamizda mana ish to'xtab qolgani yo'q. Sharoitlar hammasi yaxshi, oyliklarimiz yaxshi. Guvohi bo'lganingizdek, sog'liqni saqlash sohasida ham, farmatsevtika tarmog'ida ham yoshlarimiz o'z salohiyatini namoyon etyapti. Albatta, buning uchun muhim dasturlar, chora-tadbirlar qabul qilinmoqda. Xalqaro mutaxassislar O'zbekistonni karantin qoidalariga amal qilish bo'yicha eng intizomli mamlakatlardan biri deb hisoblashmoqda. Albatta, bu avvalo hukumat tomonidan ko'rilayotgan qat'iy chora-tadbirlar hamda aholining mavjud tartib qoidalariga rioya qilayotgani bilan bevosita bog'liq. Ayni paytda yurtimizdagi pandemik vaziyat qanday? Keyingi soatlardagi rasmiy raqamlarni taqdim etamiz. Yurtimizda koronavirus epidemiyasi bilan bog'liq vaziyat kun sayin ijobiy tomonga o'zgarib bormoqda. Buni qayd etilayotgan yangi holatlarning kamayishi va sog'ayib borayotganlarning oshayotganida ko'rish mumkin. Virusologiya ilmiy tekshirish instituti rahbariyatidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, u yerda davolanayotgan 100 nafar bemorning 34 nafarida pnevmoniya klinik belgilari kuzatilyapti. Davolanayotgan bemorlarning 4 nafarining ahvoli og'ir, ulardan 1 nafarining ahvoli o'ta og'ir deb baholanyapti. Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasida davolanayotgan 76 nafar bemorning 2 nafarining ahvoli og'ir deb baholanyapti. Toshkent tibbiyot akademiyasini ko'p tarmoqli klinikasida davolanayotgan 138 nafar bemorning 46 nafarida pnevmoniya klinik belgilari kuzatilib, ularning 4 nafarining ahvoli og'ir, 1 nafariniki o'ta og'ir deb baholanyapti. Hozirgi vaqtga kelib 92 mingdan ko'proq fuqarolarimiz karantin muddatlarini o'tayapti. Ulardan olingan namunalar tinimsiz ravishda laboratoriyalarga yetkazib, tegishli laboratoriya tekshirishlari amalga oshirilyapti. Mamlakatimizda koronavirus epidemiyasiga qarshi o'z vaqtida ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida ko'plab hududlar aholisi, insonlar hayoti bu xavfdan saqlab qolindi. Albatta, yurtimizda koronavirus bilan bog'liq vaziyat ijobiy tomonga o'zgarayotgan bo'lsa-da, pandemiyaga qarshi kurash bir lahza ham to'xtatilmadi. Bu avvalo odamlarimiz, aholimizning sog'lig'i, hayoti bilan bog'liq o'ta muhim masala. Shunday ekan, hozirgi epidemiologik vaziyatda har birimiz kundalik yumushlarimizni xavfsizlik va sanitariya qoidalariga to'la amal qilgan holda davom ettirishimiz zarur. Shundagina kasallik ustidan to'liq g'alaba qozonishga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz.
Zamindan zax to'liq ketib, bahor rosmini chiroy ochayotgani. Shuningdek, kundan-kunga infeksiyadan tuzalayotgan insonlarning ko'payib borayotgani yurtdoshlarimiz kayfiyatiga, ruhiyatiga ijobiy ta'sir etmoqda. Bugun ham barchamizni quvontiradigan xushxabarlarni taqdim etamiz. Mana ikkinchi kunki sog'aygan bemorlar soni infeksiya qayd etilgan yangi holatlar sonidan ortiqni tashkil etdi. E'tiborlisi, mamlakatimiz davolash muassasalari butkul sog'aygan yana 93 nafar bemorni reabilitatsiyaga kuzatdi. Albatta, ushbu xayrli jarayonlar ortida davlat tomonidan berilayotgan alohida e'tibor va fidoyi shifokorlarning zahmatli faoliyati mujassam. Ko'pchilikka tanish bo'lib qolgan quvonch ko'z yoshlari yo'q hayajonlarga guvoh mana bu yo'lak uzra bugun yana oq libosdagi xaloskorlar, sog'lik posbonlari saf tortdilar. Navbatdagi g'alaba 17 nafar yurtdoshimizning taqdiriga daxldor. Ular bugun poytaxtimizdagi virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasini qalbda bir olam shukronalik, minnatdorlik bilan, eng muhimi, sog'lom holda tark etyaptilar. Bu davlatimiz rahbarini g'amxo'rligini shunda his qildik. Bilinib turdi, har bitta nazoratdaligi, qo'lidan kelgan hamma yordam qilishyapti. Bitta o'zim kelmadim, farzandlarim bilan keldim. Xudoga shukr, mana kelinim bilan chiqib ketmoqmiz. Endi qolganlari ham shifo topsin. Alloh ularga ham shifo bersin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Bunaqa kasallar boshqa hech ham yurtimizga kelmasin. Yurt boshimizga kattakon rahmat. Sog'lig'i qadriga, ko'p narsa qadriga yetdi. 30 kun, 31-chi kun chiqib ketdi. Bizam shu tali davolab berishdi. Prezidentimizga katta rahmat. Yurakdan yangragan bu so'zlardagi titroq, samimiyat ayni haqiqat. Xavfli yuqumli kasallik bilan ro'baro' kelgan, yaqinlariga da bamayli xotir talpina olmagan, shifoxonada g'amxo'rlik insoniylikning eng oliy namunasini his qilgan kishi yaxshi anglaydi bu rizolikning tub mohiyatini. Sog'aygan bemorlarning 16 nafari koronavirusga chalinganlar bilan muloqotda bo'lib, infeksiya yuqtirgan. Bir nafari xorijdan qaytgan yurtdoshimiz. Bu illatdan tuzalganlarning eng kichigi joriy 2020-yilda tug'ilgan murg'ak go'dak. Samarali davolash muolajalaridan keyingi tekshiruvlar kichkintoyda ham infeksiya yo'qligini ko'rsatdi. Avvalambor yurtboshimizga eng katta minnatdorchiligimni bildiraman. Shunchalik hammaga sharoitni yaratib berdilar. Doktorlarimizga ham kattadan katta rahmat aytaman. Baraka topsin. Juda ham xursandchilikdamiz hozir. Xursandchiligimiz ichimizga sig'mayapti. Bunaqa vrachlarimizga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz. Hamma prezidentimiz aytgan ishlarini a'lo qilib bajarishyapti. Ming rahmat. Zafarlaringiz bardavom bo'lsin. Fidoi shifokorlar. Mamlakatimizda koronavirusga qarshi kurashda barcha zarur choralar ko'rilmoqda. Hech shubhasiz, bu jangda har kuni o'z jonlarini xatarga qo'yib mehnat qilayotgan shifokorlarning xizmatlari har qancha rag'batga, e'tirofga loyiq. Ana shunday bir guruh soha fidoyalarining qilgan tinimsiz mehnatlari va mamlakatimizda yaratilayotgan imkoniyatlarning samarasi o'laroq Nukus shahridagi Qoraqalpog'iston Respublikasi bolalar yuqumli kasalliklari shifoxonasida yana 15 nafar bemor butunlay sog'ayishdi. Davolanganlarning 13 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida, 2 nafari esa Toshkent shahrida istiqomat qiladigan yurtdoshlarimizdir. Bugun ular reabilitatsiyaga kuzatib qo'yildi. Meditsina xizmatkorlariga hammasiga rahmatim cheksiz. Hammasiga rahmatimni aytib qolaman. Solarning oq xalatlarini ish taqdimiga. Shuningdek, bugun bemorlarning sog'lig'i uchun kurashgan 12 nafar tibbiyot sohasi vakillari ham reabilitatsiyaga kuzatildi. Albatta, ular uchun bugun eng katta rag'bat bir insonning bo'lsa-da hayotini saqlab qolish ekani shubhasiz. Muhimi, ular ushbu vazifani uddalayapti. Bugungi kunda respublikamizda kasallik bo'yicha gruzi uchun tiyishli barlik shart-sharoitlar yaratilgan. Shuning uchun respublikalik bola yuqumli kasalliklar emlanxonasida da Ya'ni bu yerda kadrlar potensiali yetkilikli, zarur zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan, xalaverdi tiyishli kerak bo'lgan dori-darmoqlar o'z vaqtida yetkazib berilmoqda. Fakirlarimizning tajribasi, bilimi yetkilikli. Hozirgi kunga qadar Qoraqalpog'istonda ushbu kasallikdan davolanganlar soni 19 nafarga yetdi.
İnsan uchun sog'lik katta boylik. Bu dardni boshidan o'tkazgan bemorgina his qiladi. Bu ko'z yoshlar aslida shukronalik va umiddan darak. 35 nafar bemorning tuzalib chiqishi xorazmliklarning kayfiyatiga kayfiyat baxsh etmoqda. Bu xushxabarni yoritishga shoshildik. Zero o'z kasbiga sadoqatli, kecha kunduz tin bilmay xalq dardi bilan yonib qo'ygan, kasallik bilan kurashgan shifokorlarning g'alabasiga tasannolar aytsak arziydi. Ahvolim juda yaxshi, o'zimni juda yaxshi his qilyapman. Xudo xohlasa ota-onamning bag'riga borsam bundan juda ham xursandman. Nima desam bo'ladi? Bu his-tuyg'ularni til bilan ifoda etish juda qiyin. Haqiqiy shifokorlik vazifalarini chin dildan bajarishyapti. Kattakon rahmat ularga. O'zingiz bugun hayotning qadrini his qilyapsizmi? Albatta, hayot atalmish bu ulug' tuyg'uni qadriga yetish kerak. Shuning uchun barcha xalqimizga, barcha bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimizga aytardimki, hamma uyida qolib karantin qoidalariga rioya qilishsa bu juda yaxshi bo'lardi. Rahmat barchaga. Shuncha mehr muhabbat oqibat O'zbekistondagidek hech qayerda bo'lmasa kerak. Bor xizmatimizni qilib, yuragimizdan shularga hamma mehr muhabbatimizni berib, Xudo xolasa mana sog'aytirib chiqarishga tayyormiz. Vaqtida olib borilgan chora-tadbirlar, muolaja, boy tajriba, zamonaviy ilmga tayangan shifokor mutaxassislarning ish samarasi mana shunday xayrli yakunlanmoqda. Endilikda ular yana 14 kun davomida reabilitatsiya kuzatuv davrini o'tab, o'z uylariga jo'nab ketishadi. Botayotgan kun Andijonlik yana 26 nafar koronavirus infeksiyasidan kasallanib, malakali va mehribon shifokorlar tomonidan butkul sog'ayganlik haqidagi xulosani olgan yurtdoshlarimiz uchun xayrli bo'ldi. Bo'lsa ular hayotida unutilmas va quvonchni baxsh etgan bu kunni yangi tug'ilish desak mubolag'a bo'lmaydi. U juda go'zal hayot buni so'z bilan aytishdiqlab bu yerga tushgandan keyin har bir inson davlatimiz kuchli qudratligidan biz haqiqatda mana fuqarolik bo'lganimizdan O'zbekiston Respublikasi faxrlanib aytamiz. Ayniqsa prezidentimiz mehri mana hozir boshqa respublikalar bilan muloqotda bo'lib turibmiz. To'rma anaqa pitaniya, vitaminlargacha beryapti. Ba'na qilib har bir insonlar shunaqa muloyim talofatni oldini vaqtida olib qo'ygani uchun prezidentimizga alohida katta rahmat. Andijon viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasi jonkuyarlari hamda viloyat hokimligi mas'ullari yana 26 nafar butkul sog'aygan yurtdoshlarimizni reabilitatsiyaga kuzatishdi. Biz hozir ham hayajondaman. Bolalarimiz oldiga bora olmaymizmikin deb o'yladim. Uchta go'dagimiz bor edi. Lekin yo'q, yaxshi, hamma yo'q, yaxshi bo'ldi. Doktorlarga rahmat, oziq-ovqatlar hamma yo'q, yetarli. Biz koronavirus desa endi biz o'lib qolamiz. Keyin bular uje bo'ldi deb bizni hali ajratib, baringni taqib qo'yadi deyodik. Uni qilmasak ekan, sharoitlar qilib berdi, hamma yo'q qilib berdi, rahmat. Aytish mumkinki, 26 nafar tuzalgan hamyurtlarimizning 21 nafari ayol, 5 nafari erkak. Xo'sh, Andijondagi mazkur shifoxonada davolanayotgan qolgan bemorlarning holati qanday? Hozir yotgan bemorlarimiz ham holatlari deyarli yaxshi desak bo'laveradi. Bu chiqib ketayotgan bemorlarni ko'rgandan keyin bularning ko'nglari yana ham yuqori darajalarga ko'tarilib, xursandchiliklari qo'shildi. Mana O'zbekiston meditsinasi barchaga, barcha davlatlarga o'zini qanchalik yuqori darajada turishini ko'rsatdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Aytish mumkinki, bugungi kungacha viloyatda jami 146 nafar kasallikka chalingan bemorlar bo'lib, shundan 47 nafari butkul sog'aydi. Hozirda 99 nafar bemorda davolash ishlari davom ettirilmoqda. Nafaqat sabrimizni, balki oqibatimizni ham sinovdan o'tkazayotgan damlar. Karantin davrida aholi uchun yaratilayotgan qulaylik, bunda oziq-ovqat, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini xarid qilish uchun endi bozorga borish shart emas, mahsulot o'zi keladi. Ya'ni fuqarolardan kelib tushayotgan talab va takliflardan kelib chiqib mutasaddi tashkilotlar hamkorligida ko'chma bozor hamda savdo yarmarkalari tashkil qilinmoqda. Aniq misollar Namangan viloyatidan tayyorlangan lavhada. Bugungi kun nuqtai nazarim. Unda albatta joylarda savdo yarmarkalarini tashkil etish eng muhim mavzu. Namangan viloyatida ham har bir sektor rahbari bu masalaga jiddiy yondashmoqda. Xususan, ikkinchi sektor rahbari tomonidan bu jarayonlarning uzluksizligi ta'minlanyapti. Ayniqsa,
markazdan tortib olis qishloqlar ham e'tibor markazda. Yangi Qo'rg'on tumanida tashkil etilgan savdo yarmarkalari karantinda yashayotgan aholining mushkulini oson qildi. Har bir jihat qamrab olingan tadbirda guruhlar shakllantirilib, avvalo xavfsizlik choralari ko'rildi. Maxsus texnikalar yordamida ko'chalar, turli muassasalar dezinfeksiya qilindi. Aholi uchun oziq-ovqat mahsulotlari yuklangan mashinalarda ham dezinfeksiya o'tkazildi. Shundan so'ng rejadagi mahallalarga yo'l olindi. Vodiy mahallasi ham bu ko'makdan bahramand bo'ldi. Hamma mana sharoitli mana xalqi deb bo'libdi. Mash virusdan saqlash uchun xalqi hammamiz ham o'zimizni asrashimiz kerak. Qoidalarga rioya qilishimiz kerak. Hamma narsani yetarli qilib berishibdi. Rahmat buning uchun. Bundan tashqari eng dolzarb masala burzun bo'lsa-da e'tibordan chetda qolmayapti. Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Namangan viloyat boshqarmasi hamkorligida narxlarni sababsiz oshirish holatlari aniqlanib, tegishli jazolar qo'llanyapti. Bu borada targ'ibot tadbirlari ham olib borilyapti. Misol uchun 13 ta dehqon bozori, 556 ta dorixona rahbarlari, 29 ta savdo kompleksi, 233 nafar mas'ul shaxslar rasman ogohlantirildi. O'tkazilgan monitoring natijalarida 78 ta holatda oziq-ovqat mahsulotlari narxi asossiz oshirilgani aniqlangan va tegishli hujjatlar asosida 141 million so'm mahsulotlar olib qo'yildi va sotuvchi hamda tadbirkorlar bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Tibbiy niqoblarni noqonuniy savdosiga chek qo'yish maqsadida o'tkazilgan tadbirlarda esa 24 ta huquqbuzarlik holatlari aniqlandi. Tashkil etilgan ko'chma do'konlar chegara hududlariga ham yetib bordi. E'tiborlisi zarur dori-darmonlar, himoya vositalarini o'z ichiga olgan ko'chma dorixonalar aholi ehtiyojini 100% qondirmoqda. Bundan tashqari gaz balonlari ham ijtimoiy yordamga muhtoj oilalarga tarqatildi. Namangan shahrining Furqat mahallasiga ham shunday savdo yarmarkalarida 15 turdagi oziq-ovqat mahsulotlari arzon narxlarda yetkazildi. Muhimi savdo ishlariga maxsus volontyorlar taklif etildi. Bu xavfsizlikda muhim qoida. Biz albatta prezidentimiz aytgandek matonatli xalqmiz, jasoratli xalqmiz. Qanchadan qancha balo qazolarni boshimizdan kechirdik va biz albatta bunga qarshi kurasha olamiz. Bizga kuchimiz yetadi degan shiorlariga biz albatta amal qilamiz. Mana qarang, dori darmonlar, oziq-ovqatlarning barcha turlari bunda kelib turishi biz juda ham xursandmiz. Namangan shahar yuksalish mahallasi aholisi uchun ham oziq-ovqat mahsulotlari yetkazildi. Tashkil etilgan yarmarkadan aholi mamnun. Muhimi bu ularning pandemiyadan asrashga xizmat qiladi. Aholi esa buni yaxshi anglab yetmoqda. Namangan viloyat prokuraturasi tomonidan har bir hududda mana shunday yarmarkalar tashkil etilishi davom etmoqda. Hozirgi global inqiroz va pandemiya sharoitida aholi bandligi va daromadini ta'minlash, iqtisodiy barqarorlikni saqlashda qishloq xo'jaligi eng ko'p imkoniyatga ega soha hisoblanadi. Endilikda mutasaddi rahbarlar va mirishkorlar ham hosil va daromadni ko'paytirish uchun yangicha ishlashi zarur. Jumladan, g'allachilik yo'nalishida ham kun talabidan kelib chiqib, Jizzax viloyatida faoliyat yuritayotgan mashina traktor parklari tomonidan 2020-yil g'alla o'rimi mavsumiga puxta hozirlik ko'rilmoqda. Joriy yilda Jizzax viloyatida 101 500 gektar maydonda kuzgi boshoqli don ekinlari parvarishlanmoqda. Albatta, bunda mahalliy o'g'itlar qatorida mineral o'g'itlar bilan g'allani o'z vaqtida oziqlantirish muhim jarayon hisoblanadi. Bugungi kunda qishloq xo'jaligi xodimlari tomonidan birgina Paxtakor tumanidagi 246 ta fermer xo'jaliklarining 13 000 gektar maydonida agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida bajarilishi natijasida g'alla maysalari bar avj rivojlanmoqda. Bugungi global sharoitda tumandagi har bir fermer xo'jaligi a'zolari davlatimiz rahbarining tavsiyasiga asoslanib, davlatga don sotish shartnomasini 20% ga oshig'i bilan bajarishga bel bog'lashgan. Tumandagi Sher Ulug'jahon fermer xo'jaligi 64 gektar maydonda g'alla ekib, yaxshi hosil ko'tarishni ko'zlab turibdi. Xo'jalik rahbari bu yilgi hosilni gektaridan 70 sentnerga yetkazishni maqsad qilmoqda. Jami maydonimiz 125 gektar. Shundan mana 64 gektarga g'alla ekkanmiz. Azotli o'g'itlar berdik, ishlovlarni olib bordik, suvlarni qo'yib bo'ldik. 70-75 sentner beramiz deb niyat qilib turibmiz. Tashabbus bilan chiqib, mana yana davlatga qo'shimcha plandan tashqari yana 20 sentner berishni niyat qilyapmiz. Bu yil g'allamiz ertangi bo'ladi. Ko'zlagan maqsadlarimizga, marralarga yetamiz. Albatta, oziq-ovqat sanoatining asosini tashkil etadigan qishloq xo'jaligida barcha agrotexnik tadbirlar ilmiy yondashuvlar va ilg'or ish tajribasi asosida olib borilishi
o'z ahamiyatini yo'qotmaydi. Bunda yer bilan ishlovchi dehqonlardan tortib suvchi, agronom va olimlar o'rtasidagi yo'l qo'yilgan samarali hamkorlik ham g'oyat zarur. Demak, ana shu jihatlar sohada mahsulot yetishtirishni ko'paytirishga katta zamin yaratadi. Paxtakor tumanimizda bu yil 2020 yil hosili uchun 13 ming gektarga g'alla ekish rejalashtirilib, 39 ming tonna bu yil rejamiz, tumanimizning rejasi. Har bir fermer o'zlari tashabbus bilan yana qo'shilgan sentner davlatimizga beramiz. Birga olti jamoa bo'lib turib, yana 10 ming tonnaga yaqin g'alla berishni rejalashtirib turibmiz. Yetishtirilgan g'allani o'z vaqtida yig'ishtirib olish ham agrar tarmoqda muhim bosqichni o'taydi. Bu borada joriy yil o'rimi mavsumiga tayyorgarlik ko'rish, mavjud texnikalarni ta'mirlash sifatli amalga oshirildi. Paxtakor tumani avtoservis mashina traktor parkiga tegishli 15 ta Case, 9 ta Class, 5 ta Vector hamda 6 ta Lida nomli g'alla o'rim kombaynlari sifatli ta'mirdan chiqarilib, mavsumga shay holatga keltirildi. Har bir o'rim mashinasi texnik ko'rikdan o'tkazilib, operatorlarga sertifikatlar topshirildi. Texnikalar dezinfeksiya qilinib, ishchi va texnik xodimlarga yuqumli kasalliklardan himoyalanishda shaxsiy va jamoat gigiyenasiga amal qilish muhim ekanligi tushuntirildi. Ehtiyot qismini o'z vaqtida yetkazib bergan sababli biz mana g'alla 2020 ga 100% tayyor qildik kombaynlarni. Bizda 35 ta kombayn bor. G'allorim kombayn, yuqori o'rimli g'allorim kombayn. 70 ta operatorimiz var. Hammaga 100% sharoit yaratib berildi. Yagona maqsad hududda yetishtirilgan g'allani nesnobit qilmasdan sifatli yig'ib olishdan iborat. Jamiyat a'zolari joriy yilda hududdagi yetishtirilgan g'allani 20-25 ish kunida yig'ib olishni maqsad qilishgan. Samarqand viloyatida tug'ilib voyaga yetgan Ochil Qodirovning ayni o'spirin davri 2-chi jahon urushi yillariga to'g'ri keldi. 100 minglab yurtdoshlarimiz qatori u ham insoniyat tinchligi uchun frontga otlandi. Shijoatli o'g'lon dushmanga qarshi mardonavor kurash olib bordi. Urushning so'nggi kuniga qadar janglarda jasorat ko'rsatgan Ochil Qodirov 2-chi jahon urushi qahramoni unvoni bilan mukofotlangan. Navbatdagi lavhamizda qahramonning hayot yo'li bilan qisqacha tanishasiz. Oddiy askar Ochil Qodirov 1910 yilda Samarqand viloyati hozirgi Qo'shrobod tumanida tug'ilgan. 1941 yilda urush boshlanishi bilanoq birinchilar qatorida safarbarlikka chaqiriladi hamda frontga jo'nab ketadi. 2-chi jahon urushi yillarida Ochil Qodirov 1348-chi o'qchi polkining 399-chi o'qchilar diviziyasida pulemyotchi vazifasida xizmat qilgan. U urush yillari Janubiy frontda, Markaziy frontda va Belorussiya frontida jangda ishtirok etgan. Shuningdek, Ochil Qodirov Polshani ozod qilishda ham jonbozlik ko'rsatadi. 1944 yilning sentyabr oyi boshlarida fashistlar Lomja shahrining janubiy sharqiy tarafida juda kuchli mudofa istiqomi qurib olgan edi. Ana shu janglarda vatandoshimiz xizmat qilayotgan 399-chi o'qchi diviziya jangchilari ham munosib kurash olib bordi. Ochil Qodirovning rotasi tank desantchilari safida hujumni davom ettirdi. Guru nomli aholi punktiga yetganlarida bu yerda dushman o'zining avvalgi pozitsiyasini qaytarib olish uchun jon jahdi bilan qarshi hujumga o'tadi. Ochil Qodirov o'z pulemyotini g'ishli saroy ichiga o'rnatib, oldinda dushmanning o'zyurar to'plari yaqinlashishini kuta boshladi. Dushman to'plari taxminan 100-150 metr masofaga yaqin kelganida pulemyotidan tinimsiz o't ochdi. Shu tariqa dushman o'zining to'pchilar desantidan butunlay ajradi. Ana shunday navbatdagi janglarning birida Ochil Qodirov xizmat etayotgan polk Drazdova qishlog'i yonidagi Narif daryosidan o'tayotganida dushman yana qarshi hujumga o'tdi. Fashistlarning qarshilik ko'rsatishi orqasida jangchilarimizning olg'a siljishi qiyinlashib, g'arbiy qirg'oqqa o'tib olish muammosi ko'ndalang turardi. Shunda pulemyotchi Ochil Qodirov o'tirgan qayiq narigi qirg'oq sari suzib ketdi. Ochil Qodirov o'q bilan to'ldirilgan bir nechta o'qdonlar ham olib olgan edi. Ochil Qodirov qirg'oqqa yetmasdanoq dushman trasheylariga qarata mo'ljal bilan o'q uzaverdi. Shunda yon tarafdan hujum bo'lishini kutmagan dushman g'aflatda qoldi. Ushbu jangda Ochil Qodirov og'ir yarador bo'lishiga qaramay savdoshlarni g'arbiy qirg'oqqa yetib olishini ta'minladi. Vatandoshimizning ko'rsatgan jasorati tufayli butun rota deyarli talofatsiz ulkan natijani qo'lga kiritdi. 1945 yilning 24 martida Ochil Qodirovga ko'rsatgan jasorati uchun 2-chi jahon urushi qahramoni unvoni bilan taqdirlandi. Bundan tashqari 1941-45 yillar davomida jang maydonlarida ko'rsatgan jonbozliklari va jasoratlari uchun Ochil Qodirov Qizil Yulduz hamda 3-darajali Shuhrat ordenlari bilan mukofotlanadi.
Mamlakat tinchligi va osoyishtaligi uchun mardonavor kurash olib borgan fidoi, vatanparvar yurtdoshlarimizning jasoratiga tarix guvoh. Ularning mardligi, xalqparvarligi esa avloddan avlodga o'rnak bo'lib qolaveradi. Siz Axborot 24 dasturi bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.